bismillah vasalotu vassalam ala rasululloh vabad bu juda kerakli savol mana shu savol chunki bizn yoshlarimiz bu narsani biz bilishi kerak ozroqqina men buni tafsiroti bilan aytishlikka majburman chunki tushunishimiz kerak bu masalani o'zi asli bu masala mazhabga ergashish degan masalaga quriladi ya'ni mazhabga ergashishlikni hukmi nima mazhabga ergashgan odam masalan bitta masalada masalan misol uchun olaylik rafulada masalasi rafulyadayenda namozda rafuliyadayan qilib namoz o'qish kerakmi yoki rafuliyadayn qilmaslik kerakmi rafulyadayan qilishlik imom ahmad imom shofiy mazhablarida rafulyadayn qilish kerak va jumhur mazhabida rafulyadan qilish kerak imom molikda va abu hanifa mazhablarida rafulyadayan qilinmaydi bu mansuh bo'lgan deb u kishilar istihod qilgan mansuh deb e'tiqod qilishgan bular uni yo'q mansuh emas bu muhkam bo'lib qolgan mana shu amalda bor deyishgan endi tolib ilm haqni istagan odam kelib uni uh, dalil jihatdan surishtirib ko'ra olsa agar va shunda dalilini o'zi bilmasa bilgan odamlardan so'raganda bir olim kishilar dalilni ajrata oladigan odamlar shu masalada shofiyni mazhabidagi gap kuchli imom ahmadni gap qovli hadisga zohirida shu nima bo'lgan bu mansub bo'lmagan bu deb aytsa shunga amal qildi bir kishi rafladaham -e qilyapti nomizda ominni jahli aytadi -de degan e'tiqodi bor qo'lini ko'kragiga qo'yishlik e'tiqodi bor masalan o'shani sunnat deb biladi bu va uni muqobilidagi boshqa mazhab ham u bidat bo'lgan noto'g'ri narsa emas ularni istihodi u buning uchun marjuh bo'lsa ham bu ularni ishtihodi ya'ni bu ya'ni mazhab tan olingan gap bu endi bir odam kelsadan keyin yo'q meni uchinchi holati ham bor to'rtinchi holat nima edi desa ikkita qo'lni tepaga ko'tarib turish kerak namoz o'qiganda taslim bo'lganday xuddi namoz o'qiganda mana shu qilib namoz o'qishlik kerak taslim bo'lganday men taslimman allohga deb aytsa buni bu ham bir mazhab bo'lib qoldi demaymizda bu tayin tuturug'i yo'q gap kim aytgan bu gapni eni qayda dalili bor buni bu gapni umuman olinmaydigan gap bo'ladi ammo bu abu hanifa rahimulloh aytgan gap yoki imom molikni aytgan gaplari unaqangi yo'q umuman olinmaydigan gap deyilmaydida uni chunki mazhab u dalilga qurilingan agarchi men uchun u marjuh bo'lsa ham marjuh mana manusi rojih ya'ni bu kuchlik deb bildim bunisini kuchsiz deb bildim men uchun shunday bo'lsa ham lekin mendan boshqa odam uchun bunisi kuchli bunisi kuchsiz mendan boshqa uchun ya'ni uni mazhabi bu meni mazhabim bu mana shunday bo'ladi bola o'zi masalalarda hammasida mana shu ko'z bilan qarashligimiz kerak endi men har bitta masalada rojihiga amal qilishlikka buyurilganman agar rojih qiladigan ahlidan bo'lsam men rojih degani ya'ni eng kuchlisiga amal qilishligim kerak bo'ladi ammo kuchlisini bilolmasam nima qilaman alloh taolo aytgani kabi bilolmasanglar bilgan odamlardan so'ranglar men bilgan odamlardan ya'ni o'zimni zamonamdagi eng ahli saloh eng taqvolik degan odamdan eng ilmli deb o'ylagan odamimdan borib so'rayman o'sha odam nima desa shuni mazhabi menga mazhab bo'lib qoladi o'zi nima qilish kerak bitta olim chunki men masalan aytaylik hanafiy mazhabman desam ham hanafiyni kitobini o'qiy olmasam ham tushunmasam gapiga qanday qilaman endi men o'zimni In in Rachiha, mezhcake, şu, bir ustozimga borib so'rayman ustoz shu masalada eng yaxshisi qaysi eng rojihi sunnatga eng muvofiq qaysi desam u nima deydi eng muvofig'i masalan molikiy mazhabdagi yoki hanafiy mazhabdagi masala deydi o'shani aytgan gapini qiladi bunda mana shu rojihga amal qilishlik har bir tolibimga vojib bo'lgan narsa shu ana endi rojih bo'lgan mazhabini tashlab marjuhga amal qilsa bo'ladimi yo'qmi rojihni tashlab marjuhga amal qilsa bo'ladimi yo'qmi bu masala juda nozik masala mana shuni e'tibor berib turingizlar agarda hojat bo'lsa hojat bo'lsa rojih bo'lgan narsani tashlab marjuhga o'tsa bo'ladi hojat masalan misol uchun men misol aytaman ayol kishi bemahram safarga chiqishligi harom uch kunlik safardan oshiq safarga chiqishligi harom kimda bu abu hanifa rohimaulloh imom shofiy imom molik mazhabi imom molik va imom ahmad va jumhur mazhabida harom va imom shofiyiyda hajga umraga mahramsiz ayol kishi borsa bo'ladi deganlar imom shofiyda shu shofiyiyda borligi uchun ham mana bizni movaron nahr xalqi hozir ayollar mahramsiz umraga hajga ayollar bilan birga jamoatda omonlik borligi uchun borib kelyapti mazhabda bor bu gap lekin o'zlari masalan hanafiy mazhabdagi xalq hanafiy mazhabdagi xalq mana shu masalada shofiy mazhabidagi qovulga ular ergashyapti demak mana shu ishlarida hozir to'g'ri qilyaptimi noto'g'ri qilyaptimi degan masala demak ayol kishi o'zi asli rojihi mahramsiz safarga chiqmaslik kerak ammo agarda bu yerda hojat bo'lsa shu narsaga hojat bor bo'lgan paytda o'zini rojih deb turgan narsasini tashlab marjuh bo'lib turgan narsaga ergashishligi joiz bu narsa masalan bir odam masalan xotini masalan safar qilib borib turib qarindoshlarini ko'rib kelishlikka hojati bor yoki hujjatini yangilab kelishlikka hojat bor yo davolanib kelishlik uchun xotinni bir joyga safar qildirish kerak o'zi borolmaydi mahramsiz o'shani bir samolyotdan uchirib yuborsa naryoqda bir ahli uni kutib olsa o'shanday bo'lsa bu joiz narsa deb o'zini asliniki mazhabi jumhur mazhabi bo'yicha masalan hanafiy mazhabda bo'lsa men xotinimni mahramsiz jo'natmasligim kerak hanafiy mazhabda va ahmadni mazhabida muom molik mazhabida mumkin emas imom shofiiyda faqatgina haj umraga ruxsat berganlar qaffol shoshiy chiqib turib butun safarlarga ruxsat bergan hozirgi mosr ulamolardan masalan yusuf farzobiy hazratlari ham shuni butun safarlarga ruxsat agar omonlik bo'lsa hamma safarlar mumkin deb aytganlar ya'ni bu ishtihodiy masala demak o'shanda men hojat borligi uchun rojih bo'lgan narsani tashlab istehson deyiladi buni hojat uchun boshqa tomonga o'tishligim bu sunnatga amal qilmaslik deyilmaydi bu sunnatni tashlab bu sunnatni men istihson qildim masalan hozir raflyada masalasida nima imom ahmad bilan imom shofiyni mazhabini rojih deb turguvdim endi imom molik bilan abu hanifani mazhabiga o'tib raflham qilmayapman nima uchun men buni rojih deb bilaman lekin mana buni qilishga o'tdim chunki mana buni qilsam o'rtada fitna chiqadi odamlar tushunmaydi janjal bo'ladi masjidda o'r to'palang bitta oiyoir um, sharoi um, sababi qilganligi uchun ushlab barmog'ini sindirib tashlayman deb qayrgan unisi o'sha qo'ltig'idan ushlab olib chiqib turib mashidan ochib oti yuborgan shunaqa hodisalar bo'lgan ba'zi bir holatlarda shu omin deganligi uchun masjidda macette, masjiddan olib chiqib tashlagan ekan bir kuni muxtasardan dars qilib turgan paytimizda e, men aytib qoldimda shu ba'zi bir masjidlarda e, bir kishini masjiddan olib chiqib tashlagan ekan desam bolalarni ichida bittasi o'tiruvdi o'sha men edimda deydi men masjidga borishimda odamlar aytdiki sen falonchi masjidga borsang bugun chollar seni urmoqchi omin desang urar ekan yani, omin demagin yani, desa o'ldirsa shahid bo'laman dedimda de, bordim omin degandim ikkitasi qo'ltig'imdan ushlab masjiddan chiqarib otib yubordi deydi yana qaytib kirmoqchi edim şey eshikni quflab qo'ydim dedi qaytib kirolmadim shu darajagacha boryapti endi qarang omin deyishlik nima degani omin deyishlik mustahab bu ham xilofiy masala omin deyishlik hanafiy mazhabda va molikiy mazhabda bu ham maxfiy aytiladi hanafiy mazhabda maxfiy aytilnadi imom ahmadda imom shofiyda jahliy aytilnadi endi uni dalilini ko'rib chiqqanda jahriysi rojih deb men e'tiqod qilsam lekin bular ham haligi osmondan olingan gaplar emasku bularniki ham maxfiy ular aytmaydi emas aytadi ichida aytadi jahriy aytmaydi bular jahriy aytadi a endi shuni agarda amin deyotgan bo'lsam men sunnatga mustahabga amal qilsam uni orqasidan harom kelib chiqyaptida odamlar fitna qilib turib urush bo'lyapti meni kaltaklayapti yo menga kuchi yetmasa orqamdan gapiryapti o'rtada qudalarni qudachiligi buzilingan o'rtada musulmonlarni ulfatchiligi va bu qalblarni ulfatlashtirishlik musulmonlarni birligi vojib narsa bu mustahabni qilaman deb turib vojibga bol to'rayapti ibn taymiya rhimall aytganlarki mustahabni tashlashlik mustahab, e mustahab, mustahab bo'ladi bir hojat bir sharo bir narsa uchun degan balki vojib bo'ladi vojib narsani keltirib chiqarishlik uchun mustahabni tark qilishlik vojib bo'ladi hozir mana shunday holatda savolda berilgan narsada masjiddagi bolalar sunnatga amal qilmasak ham dema deb e'tiqod qilmaslik kerak u sunnatga amal qila olmasak mana bu sunnatga amal qilyapmiz deyish kerak nima uchun katta bir foyda uchun rojih bir narsa uchun u narsa nima musulmonlarni birligini saqlab qolishlik bo'ladi bu hech qanday munofiqlikka ki kirmaydi bu sunnatga amal qilmaslikka ki kirmaydi balki bunda qovullar borligi uchun ammo umuman bu yerda mushtahidlarni gaplari bo'lmaydigan gap bo'layotgan bo'lsa boya aytganimizdek masalan namozda kimdir aytdi ko'kragingga qo'y qo'lini kimdir aytdi kindikni ostiga qo'y tavoziga shu yaqinroq bo'ladi deb ali roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisi bilan hanafiy mazhabda kindikni pastiga qo'yiladi dedi hech kim aytmadiki qo'lingni ikkita qo'lingni tepaga ko'tarib turasan degan gap yo'q endi u hech kim aytmagan ishni qilayotgan bo'lsa toza bir betayin gapni qilayotgan bo'ladi ammo u qo'lini ko'kragiga qo'ysa ham kimgadir ergashyapti kindakni tagiga qo'ysa ham kimgadir ergashyapti uni gapini asli bor bo'lgan gaplar u motabar bo'lgan mazhab mazhab deyildimi bilingki u motabar gap degani ulamolar uni e'tiborga oldi degani bu masalada to'rtta mazhab bor bu masalada sakkizta mazhab bor bu masalada uchta mazhab bor ulamolar uchta gapni aytgan to'rtinchisi yo'q demak o'sha uchta qovul ham motabar qovul bo'ladi lekin dalillarni solishtirganda kimdir qaysi rojih deb uni o'zini usulfqdan kelib chiqqan uni buni tolibillar biladigan o'zini tarjih yo'llari bor o'sha tarjih yo'llari bilan har kimda o'zini alloh taologa taqarrub qiladigan e'tiqodi bor o'sha e'tiqodi bilan bir mazhabni rojih deb ergashgandan keyin agarda marjuhga bir chiqib qolsa bir yo'l chiqib qolsa o'sha marjuh tarafga o'tishligi bu ollohu alam bu istehson bo'ladi bu joiz bo'ladi balki vojib ham bo'ladi xuddi shunga o'xshash masalan valiysiz nikohda nikohlab olgan bir kishi valiysiz nikoh bilan nikohla masalan men imom ahmad va imom shofiylarni mazhabi bo'yicha jumhurni mazhabi bo'yicha valisiz nikohni men sifoh deb zino deb bilaman mumkin emas kim valisiz nikohlansa u nikoh nikoh emas deb bilaman e'tiqodimni misol uchun men endi bitta oila kelyapti taqsir biz shu valisiz nikohlangan edik mana u qizni men otasidan so'ramay olib qochib ketib uylanganman o'zi rozi o'rtada to'rtta balamiz bor nima bo'ladi endi bizniki desa yo'q zino qilib yuribsan shuncha yildan beri nikohingni yangila demayman men meni e'tiqodimda rojihi bu bo'lsa ham lekin hanafiy mazhab bo'yicha u joizmi ana hojat tushdi shu yerga hojat bor bo'lgan paytda marjuh bo'lgan mazhabga amal qilsa bo'laveradi ammo hojatsiz men yengilini istab mazhabdan mazhabga sakrab o'taverishlik bu tatabbuul mazahib deyiladi buni ulamolar qoralagan ya'ni qon toratni sindiradimi yo'qmi qo'lim qonadi meni e'tiqodim bo'yicha hanafiy mazhabdaman qon sindiradi toratimni e'tiqodim shu rojih shuni rojih deb bilaman men lekin torat qilish kerak havo sovuq e shofiy mazhabda sinmaydiku bo'ldi deb turib o'qiyversam men betorat namoz o'qigan bo'laman chunki meni e'tiqodimda shu narsa betoratlik deb bilardim o'zim e'tiqodim bo'yicha yoki xuddi shunday masalan bir piyola suv turibdi ichiga bir tomchi najas tomdi najasmi najas emasmi deganda buni jumhur aytgan najas bu degan najas bo'ldi bo'ldi o'sha piyoladagi suv najas bo'ldi imom molik aytadilarki yo'q agar tamı, rengi, hidini, tirmese, su, kengi, u suvni ta'mi rangi hidini o'zgartirmasa hech narsa emas chunki suv u najasni yo'qotib yuborgan suvda shunaqangi xususiyat bor al almau tahurun rasululloh aytdilarki suv tohur ya'ni yo'q qiluvchi narsa bu shay hech narsa suvni najas qilolmaydi illo uni hidini rangini ta'mini o'zgartirsa o'sha najos qiladi imom molikni mazhablari bu mana shu hadis bilan aytgan mana shu rojiha o'zi shuni tashlagan tushgandan keyin suv agar najas bo'lmay o'sha sifatlarda tursa jumhur uni najas deydi imom molik najas emas degan men jumhur mazhabida bo'lsam agar shunda shuni najas deb e'tibor qilsam keyin o'sha suv kerak bo'lib qolgan paytda imom malik ruxsat berganku unga deb o'tib ketaversam men bada suv bor boshqa suv ham lekin ha imom molikda borku deb yeyaversam ichaversam o'sha narsani harom yegan bo'ladi harom ichgan bo'ladi tushunarlimi demak bu mazhabdan mazhabga o'tishlik hojatsiz hech qanday bir boshqa bir tarjih qiluvchi bir sababsiz o'tib ketish bo'lmaydi ammo hojat bo'lsa hojat qanday katta hojatki musulmonlarni o'rtasini birlashtirishlikdan katta ko'ra hojat bormi o'sha uchun toi ilimlarda ozroq bo'lsa ham bu narsani fiqhi juda muhim narsa bilish kerakki har bir joyda urfini har bir joyda mahallani holatini u yerdagi odamlarni qabul qilishligini rioya qilishigimiz kerak bo'ladi chunki musulmonlarni birligi hamma narsadan ko'ra ustun turadi ya'ni bu deganimiz ustun turadigan hamma narsadan deganimiz sunnatdan ham ustun turadimi bu deyilnmasligi kerak chunki ikkovsi ham sunnatda bu lekin bittasi buning uchun rojihidi o'sha rojihini boshqa bir e'tibor uchun bu marjuhini olyapti boshqa narsa uchun uni havoy nafsi uchun olgan yo'q uni men o'zimni o'zimga oson bo'lsin deb olganim yo'q uni musulmonlar birlashsin deb olyapman bu narsa joiz ollohu alam